Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari, sizlarni yana ko'rib turganimdan benihoya xursandman. Bugungi videomiz nima haqida bo'ladi? Bugungi videomiz demak, hududni qanaqa qilib o'zgartirish, ya'ni manchatik ulash aynan mobil telefonlarda. Bu ish kompyuterda oson bo'lishi mumkin, lekin mobil telefonlarda bu ishni qilishni ko'pchilik bilmas ekan. Shuning uchun ham video olishga qaror qildim. Ya'ni YouTube kanalini mobil telefonda yuritishni ko'rib chiqamiz va video oxirida esa aynan o'zimni YouTube kanalimni kichik abzorni ko'rsatib o'taman. Ya'ni qanaqa qilib nechta obunachisi bor, qanaqa qilib yig'ganman obunachini va qanaqa kontentlar qo'yish kerak, ya'ni ko'proq obunachi yig'ish uchun shularni ko'rib chiqamiz. Demak, siz tayyor bo'lsangiz, biz boshladik. Qisqacha tavsiya sizga, ko'pchilik aynan YouTube kanalini yurgizishni aynan YouTube programmasi orqali, mana bu dastur orqali amalga oshirishadi. Buni tavsiya qilib bermayman sizlarga. Qancha sodda bo'lmasin, bajaradigan funksiyalari shuncha kam. Buning sizga maslahat beradiganim aynan Google Chrome orqali YouTube kanalimizni yurgizishni sizlarga maslahat beraman. Buning uchun biz qidiruv oynasiga youtube.com yozib olib, aynan youtube.com yozguncha sizda pastda ko'plab tavsiyalar beradi. Hech birini tanlamagan holda mana shunaqa yozib qidiruv tugmasini bosamiz. Aynan qidiruv tugmasini bosganimizdan keyin aynan bizga YouTube'ni browserdagi oynasini ochib berdi. Mobil telefonda bu ham aynı hozirda mobil telefondagi ko'rinishi. Biz esa bunu kompyuter, ya'ni desktop ekranlardagi ko'rinishga o'tkazib olamiz. Buning uchun nima qilamiz? Buni qilish oson. Mana bu uchta nuqtachani bosamiz. Buni bosganimizda bizga mana bunaqa oyna ochiladi. Bu yerdan esa biz aynan desktop versiyasi degan joyini tanlab olamiz. Ko'pchilik oldingi videoda savol berishdi. Menda bunaqa funksiya yo'q, bunaqa tugmachi yo'q ekan deb. Men atay ko'rib chiqdim, boshqa telefonlarni Samsung, Redmi yoki Vivo bo'lsin, hamma telefonlarda bunaqa funksiya bor ekan. Demak, bu funksiyani ustiga bossak, aynan bizni ekranimizda aynan kompyuterning ekraniga moslab ochib berdi. Aynan bu yerdan aynan o'zimizni kanalimizga o'tib olamiz. Mana shu rasmni ustiga bosgan holda. Mana bu yerda moy kanalga bosamiz. Bu yerdan mana o'zimizni kanalimizga o'tib oldik. Bu yerdan yana bir qiladigan ishimiz kanal nastroykasiga o'tib olamiz. Mana demak, kanal nastroykasiga o'tib oldik. Aynan bizning kanal nastroykamizni YouTube studiyasi orqali ochib berdi. Mana biz kanalimiz nastroykasiga o'tib oldik. Kanal nastroykasiga o'tib olganimizdan so'ng esa biz aynan yana nastroyka bo'limiga o'tib olishimiz kerak. Buning uchun nima qilamiz? Buning uchun chap pastki burchakda ko'rib turganingizdek nastroyka bo'limi bor. Nastroyka bo'limiga o'tib olamiz. Bu yerdan albatta biz hududni o'zgartirishimiz mumkin va biz buning uchun kanal bo'limiga o'tib olamiz. Kanal bo'limidan esa aynan bu yerni bosish orqali biz davlatlar ro'yxatini ko'rishimiz mumkin. Bu yerdan esa istalgan davlatingizni tanlashingiz mumkin. Ro'yxatdagi istalgan davlatni tanlashingiz mumkin. Buni farqi yo'q. Ajabmas, tez kunlarda bu yerda O'zbekistonni ham ko'rib qolishimiz ehtimoli bor albatta. Xo'p, keling biz Argentinani tanladik va saqlan tugmasini bosamiz. Siz ham xuddi shu amallarni bajarish orqali hududingizni o'zgartirish imkoniga egasiz.
Bu menimcha deyarli qiyin emas. Yana sizda qo'shimcha savollar bo'lsa, bemalol kommentariy yozishingiz mumkin. Albatta kommentariyada javob berib o'tishga harakat qilaman. Xo'p, qisqacha videomiz shundan iborat edi. Endi esa Video boshida aytib o'tganimdek, endi sizlar bilan qisqacha o'zimni shaxsiy YouTube kanalimda obzor qilib o'taman sizlarga. Buning uchun kompyuterda obzor qilishni ma'qul ko'rdim. Birmuncha osonroq. Xo'p, YouTube kanalim nomi Suret. Albatta, obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lishni tavsiya qilaman. Yangi video content chiqarishga albatta harakat qilaman. Demak, kanal shu kungacha 2170 ta obunachi yiqqan va 47 ta video qo'yilgan. Boya hududni o'zgartirishga keladigan bo'lsak, aynan bu yerda boya hududni Argentinaga o'zgartirgan edik. Mana bu yerda ko'rib turishingiz mumkin. Argentina biz hozir lokatsiyamiz Argentinaga o'zgargan. Xo'p, kanal nastroykasiga o'tib olamiz. Kanal nastroykasida asosiy statistikalar va qo'shimcha parametrlarni ko'rishimiz mumkin. Bu yerda mana kanal nastroykasi. Bu yerda qaysi video necha marta ko'rilgan, qancha ko'rilgan, soati hammasi ko'rinib turadi. Mana xo'p, analitika bo'limiga o'tib olamiz. Umumiy kanalda analitikasini, ya'ni statistikasini bizga berib boradi bu sahifada. Demak, o'zbekchaga tarjima qilib olamiz sahifani. Har bitta YouTube sahifasida ma'lumotlar oxirgi 28 kunga tayanib berib boriladi va ko'rib turganingizdek, kanal oxirgi 28 kun ichida 135.769 marta foydalanuvchi, ya'ni obunachilar tomonidan ko'rilgan. Bu yerda ham ma'lumotlar berib boriladi. 135 508 ming marta kanalga tashrif buyurilgan. 24.1 ming marta obunachilar tomonidan video ko'rilgan va oxirgi 28 kun ichida kanalga 471 ta obunachi qo'shilgan. Xo'p, boshqa bo'limga o'tib olamiz. Bu bo'limda esa ko'rib turishingiz mumkin, kanalda yana statistikalar berib borilgan. Bu yerda albatta birma bir to'xtalib o'tishim shart emas. Pastroqqa tushadigan bo'lsak, yo'q, boshqa sahifaga o'tib bu yerdan pastroqqa tushadigan bo'lsak, aynan kanal obunachilarining necha foizini erkaklar yoki necha foizini ayollar tashkil qilishni ko'rib turishingiz mumkin. Bizda albatta erkaklar soni ko'proq ekan, 64.9%. Ha, bu 0.1 foizga e'tibor bermaysiz. Xo'p, kanalda yosh statistikasi ham berib boriladi. 13-17 yosh oralig'idagi foydalanuvchilar bizda 6% tashkil etarkan. Asosiy tomoshabinlar 18-24 hamda 25-34 yosh oralig'idagi aynan bizni tomosha qilib boradi va bular 36, 8 va 34.9% tashkil etilgan. Bizda 65 yoshdan yuqori obunachilar ham bor albatta. Bu yerda yana nimani ko'rishingiz mumkin? Bu yerda bizni videolarni kuzatib boradigan foydalanuvchilarning 99.3% bizga obuna bo'lmagan holda videolarni kuzatib boradi. 0 atiga 0.7 foizigina obuna bo'lgan ekan. Bu siz qaysi biriga kirasiz? Albatta kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Xo'p, bu yerdan aynan qaysi davlatdan bizni ko'proq tomosha qilishadi? Albatta O'zbekistondan 67.3% tomosha qilishadi. Keyin Rossiya, Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikiston va qolgan ro'yxatlarni ham ko'rib chiqishimiz mumkin. Mana qolgan ro'yxatlar: Turkiya, Xorvatiya bor, Afg'oniston, Gruziya, Fransiya, ko'plab mamlakatlardan bizni
bir dona bo'lsa ham eng kamida obunachilar kuzatib borishadi. Qisqacha kanalim obzori qisqa tushuntirishlardan iborat edi. Yana ba'zi savollarga javob berib o'taman. Kanalim monetizatsiyaga ulanmagan, ulanish uchun albatta hali O'zbekistonda bu xizmat hali yoqilmagan. Ulanish uchun chet davlatda biron tanishingiz bo'lsa, o'sha tanishingizni manzilini kiritgan holda ulanishingiz mumkin. Videolardan pul ishlash ishlasa bo'ladimi, qanaqa qilib ishlasa bo'ladi degan savollarga keladigan bo'lsak, ha albatta videolardan pul ishlasa bo'ladi. Albatta u video shaxsan o'zingizniki bo'lsa, ya'ni mualliflik huquqi bo'lmasa, o'zingizni shaxsiy videolaringiz bo'lsa, har bir ko'rish har bir ko'rilgan soatiga YouTube sizga pul to'laydi. Albatta bunga chiqish biroz qiyinroq. Buni YouTube'ni alohida buni standartlari bor. Kanal albatta shu standartga mos kelishi va javob berishi zarur hisoblanadi. Bugungi videomiz qisqasi shulardan iborat edi. Sog' bo'lasiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha.